Assalomu alaykum, kanal kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Mana Qurbonbek buqasi bor ekan, shular haqida bir ma'lumot beramiz. Bu qanday buqa desak bo'ladi? Bu jaydari emas bu. Angusga shved gibrid. 1,5 oylik buzoqcha. Ko'rganlaringdek, yuzga ish tozasidan. Peshonasi oq deganda stakan tuyoq. Mana bu yerda akasi yotibdi, o'ta go'zal. Bu ham bolish o'ta boshqacha narsa bu. Oq quloq, oq kiprik, полоса. Yuzga tozasidan. Quloqlarida jiplari bilan turibdi. Ana 2014 ko'ga, ana shunaqa o'ta go'zalda. Buqalarimiz xudo xohlasa yaxshi zo'r. Yaylovda yuribdi, ular o'zgarishi zo'r. Yoqqanlar bitta laykni bosib, kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Biz kirgizib borgan yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rasizlar ekan xudo xohlasa.